Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam necha marta umra, necha marta haj qilganlar? Qo'l ko'tarib. Mana shu. 4 marta umra qilgan, bir marta haj qilganlar. He, mashalloh, 4 marta umra, 1 marta haj qilganlar. Ana. O'qisa yaxshida ko'rlaysizmi? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni o'g'illarini kim sanab beradi? Qo'l ko'tarib o'g'illari, mayli, yoshlardan ham. Qani? Aha. Xo'p. Rahmat. Payg'ambarimiz alayhissalomni nechta qizlari bor va sanab berish kerak? Mayli, siz ayting. Hadija onamni oltita farzandlari bo'lgan, ikkita o'g'il, to'rtta qizlari bo'lgan. Qizlarni sanab. Gulsum, Ummu Zaynab, To'xtang. Ummu Gulsum, Ummu Gulsum, Ruqayya, ha, Zaynab va oxirgisi Fotima. Fotima onamiz, ha. Mayli. Tartiblarini ozgina o'zgartirdilar, mayli. Zaynab onamiz kattalar bo'ladi.